Assalomu alaykum, assalomu alaykum Avaz Vlogs kanalining qadrli va hurmatli obunachilari, azizlarim. Mana bu 2-chi mini turimizga xudo xolasa mashina qo'ymoqchiman jigarlar. Kommentariyada fikr izohlaringizni qoldirasizlar. Qadrdonlarim, nima deysizlar? Kimda kimning fikr mulohazasi bo'lsa kommentariyada yozib qoldirsin. 40 ming rubl deganlar bo'lsa kommentariyada o'z fikrini qoldirsin. Yo'q, mana shu velomotorni qo'ygin, skuterni qo'ygin deganlar bo'lsa, mana shu skuterni qo'yib beraman jigarlar. Qadrdonlar, bitta zaryadkada jigarlar bemalol 4 kun 5 kun minsada bo'ladi jigarlar. Mana unaqa nima deydi monitorlari addushchi jigarlarim. Bunaqa monitorlar hali O'zbekistonni o'z day va nima mashinalarda ham yo'q desa ham bo'ladi jigarlar. Qadrdonlar, mana poddeshkada bo'lasizlar jigarlarim. Mana fikr mulohazasi qoldirasizlar hoziroq final jigarlarim. Videoni ko'ringlar, maksimal darajada like, podpisasi bosib, videoni maksimal darajada podlisa qilib tarqatinglar. Qadrdonlarim, qani obunachilarimiz nima deyekan jigarlar? Mana shu skuterni qo'yamiz deydimi jigarlarim, yoki 40 ming rubl naqd pul qo'yamiz deydimi jigarlar? Qani fikr mulohazalaringizni qoldiringlar. Ertagayoq ikkinchi turni finalida mana shu skuterni qo'y deganlar bo'lsa, o'z fikrlarini, mulohazalarini kommentariyada qoldirsin jigarlar.